Qo'y shamol, meni eslaysanmi? Bir paytlar sen bilan poyga qolar edim. Men yugurardim, yo'llar ortimdan yetolmasdi. Men kulardim, dardlar menga tegolmasdi. Qachon o'tib ketdi o'sha kunlar, qachon katta bo'lib qoldim men? Nega bugun har bir shamolda o'zimning hikoyamni eshitaman? Men hali ham eshitaman uzoqlashgan qadamlarni. Men hali ham qidiraman yo'qolgan o'sha damlarni. Vaqtinchalik shamol edik, osmonlarga sig'magan, yuraklarga joy topolmay ko'klarga uchib ketgan. Vaqtinchalik shamol edik, bizni hech kim tutolmagan. Bugun esa eski surat ortidan qarab qoldik. Birinchi bor sevgan kunim hali esimdan ketmagan. Ko'zlarimda qolgan nurlar vaqt bilan ham so'nmagan. Do'stlar bilan yurgan yo'llar xaritada yo'q endi kulgan. Ovozlarim go'yo shamollarga qo'shildi. Bir kun kelib sezmay qoldim qachon ulg'ayganimni. Bir kun kelib tanimadim ko'zgudagi odamni. Kim olib ketdi mendan beg'uborlik ranglarini? Kim yashirib yubordi bolalikning tonlarini? Eslaysanmi? Eslaysanmi? Ketma, ketma. Vaqtinchalik shamol edik, yoz yomg'iri misoli, bir lahzada kelib o'tgan taqdirning aks sadosi. Vaqtinchalik shamol edik, yuraklarga o'yilganmiz. Bugun esa xotiralarda abadiy ko'milganmiz. Otamning ham yoshliklari bir zamonlar bo'lgan ekan. Onamning ham ko'zlarida elik bahor qolgan ekan. Endi tushunib boryapman, hech kim vaqtni yengmaydi. Shamol kabi kelgan umr bir joylarda tinmaydi. Bizdan oldin minglab inson shu osmonni ko'rgan ekan. Bizdan keyin ham shamollar yana qo'shiq bo'lar ekan. Men unutmayman, men yo'qolmayman. Qalbimdagi o'sha bola hali tirik, hali tirik. Eslaysanmi? Eslaysanmi? Vaqtinchalik shamol edik, tog'larni ham titratgan. Yuraklarning eng tubida o'chmas izlar qoldirgan. Vaqtinchalik shamol edik, orzulardan
Vaqtinchalik shamol edik, osmonlarga yozilganmiz. Biz ketamiz, lekin hech qachon butunlay yo'qolmaymiz. Shamol yana turmoqda. Bu safar men qarshilik qilmayman. Chunki endi bilaman, shamol boshqa qaytmaydi. Lekin ular tegib otgan qalb hech qachon avvalgidek bo'lolmaydi. Endi bu bizning shamol emas.